Biz sizga bugun adresimiz haqida ma'lumot beramiz. Joylashgan joyimiz Toshkent shahri, Mirobod tumani, Bog'ubaland Tor 20 deb ursangizlar, mana shu joyimiz chiqib keladi. Bu Mebel Uz kompaniyasining склад i mana shu bo'ladi. Eslab qolamiz, значок imiz yashil belgili Bu Mebel Uz bo'ladi. Bugungi olingan tovarlar haqida sizlarga ma'lumot beraman. Qani, sizlar bizga ishonasizlar, ishonmaysizlar? Buni sizlar kommentariyada fikringizni qoldiringlar. Eng sifatlilari bizada bo'ladi. Birinchi mashinamiz stol stul, O'zbekiston eng sifatli yong'oqdan yasalgan stol stul. Ikkinchisi Xitoy спальный garnitur, uchinchisi Xitoy divan kreslo bilan пенал komodi. Xo'p, to'rtinchi mashinamiz пенал komod, O'zbekistonning фабричный, Xitoyga birga bir ishlagan komplektatsiyasi. Beshinchisi divan kreslo, chinordan yasalgan. Oltinchisi, alhamdulillah, toza eng chiroyli mahsulot, Xitoy Vilgani stol stuli bo'ladi. Oxirgi chiroyli ajralib turuvchi komotidan iborat. Bizni kuzatishda davom eting, obuna bo'ling, yaqin tanishlarga ulashib qo'ying. Eng sifatli mahsulot arzon summada, eng zo'r ideal sostavni bizdan olsangiz bo'ladi. Biz sizni yaxshi ko'ramiz. Bu Mebel Uz jamoasi sizlarni kutib qoladi. Bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Kommentariyada fikringizni qoldirish esdan chiqmasin. Salomat bo'ling, salomat bo'ling.